Sovuq kunlarda isitish moslamalaridan ehtiyotkorlik bilan foydalanish zarurligi haqida bejiz ko'p ta'kidlanmaydi. Maqsad aholi sog'lig'ini saqlash, xavfsizligini ta'minlashdir. Buxoroda is gazi bilan bog'liq yana bir noxush voqea sodir bo'ldi. Buxoro viloyatining Kogon shahri Xo'jabargi mahallasida 3 nafar fuqaro, ya'ni ona va uning 2 nafar farzandi is gazdan zaharlanish oqibatida vafot etdi. Xabarlarga ko'ra, xonadondagi isitish pechining morisi mato bilan to'sib qo'yilgan va bu o'z-o'zidan is gazi tutunining tashqariga chiqib ketishiga to'sqinlik qilgan. Oqibatda uy ichkarisida is gazi to'plangan va xonadon egasi, uning 4 yoshli o'g'li va 2 yoshli qizi is gazdan zaharlanib vafot etgan. Ona va bolalarning o'limi bilan bog'liq holatlarni aniqlash maqsadida sudga oid tibbiyot ekspertizasi tayinlangan. Kogon shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Fermer xo'jaligi rahbar ekin uchun ajratilgan yerni uy-joy qurish uchun sotib yuborishi mumkinmi? Albatta yo'q. Lekin ochig'i hozirda yerni sotishga, talon-toroj qilishga bo'lgan urinishlar uchrab turibdi. Xususan Surxondaryo viloyati Muzrabo tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida hududdagi fermer xo'jaliklaridan birining rahbari yer sotish bilan bog'liq jinoyatga qo'l urgan aniqlanib, voqea joyida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Fermer xo'jaligining rahbari xo'jalik hududidan uy-joy qurish uchun yer maydoni ajratib berish vakolatiga ega emasligini bila turib, qing'ir ishga qo'l urdi. Ya'ni o'ziga notanish bo'lgan fuqaroga uy-joy qurish uchun fermer xo'jaligining g'alla ekilgan maydonidan har bir sotixi 2 million 800 ming so'mdan hisoblab 30 sotix yer ajratib berib, viloyat yer tuzish va ko'chmas mulk kadastri davlat korxonasining tuman filialida ishlaydigan tanishlari orqali hujjatlashtirib berish evaziga 84 million so'm pulni olgan vaqtida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Muzrabot tuman bo'limi va tuman prokuraturasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xalq deputatlari bilan o'tkazilayotgan muloqotlarda aholini qiynayotgan ko'plab muammolar hal etilmoqda. Xususan xalq deputatlari Toshkent shahar va Olmazor tumani kengashi tomonidan tashkil etilgan uchrashuvda aliment to'lashdan bosh tortilayotgan va to'lov muddati kechiktirilayotgan holatlar ko'rib chiqildi. Tafsilotlar Shahribona Hojiyeva lavhasida. Ochiq muloqotda Olmazor tumanidagi aliment undirishida muammosi bor ayollar to'planib, ularning so'zlariga quloq tutildi. Aliment qarzdorligini undirish borasida deputatlar mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda qilinayotgan ishlar xususida ham atroflicha ma'lumot berishdi. Bugungi kunda Olmazor tumanida aliment undirilmayotgan ayollarni 3627 tizasi majburiy ijro byurosiga tushgan. Ulardan 2792 ariza bilan ish borilmoqda. Bulardan 122 odam rasmiy ishga olinib, ulardan endi aliment undirilyapti. Lekin 24 odam hozir qidiruvda. Eng katta muammo hozirgi kunda bu ish masalasi. Balkim shu fuqarolar shu alimentlarni to'lashga xohishi bordir. Ha, lekin ish yo'ligidan imkoniyati yo'q. Ularni ish bilan ta'minlab, banklikka ko'maklash markazi bilan shu muammolarni hal qilishga kirishdik. Uchrashuvda qonuniy tarzda emas, balki shar'iy nikoh orqali turmush qurib, farzandli bo'lgach esa oilasi parokandalikka yuz tutgan ayolning eridan aliment undira olmayotganligi masalasi ham o'rganildi. Shar'iy nikohda turmush qurganmiz. 5-6 oy bo'ldi. Birga yashayapmiz. Otamizda bitta farzand bor. Bosh tortyapti to'lashga aliment. Demak, hozir agarda biz shar'iy nikoh olib qaraydigan bo'lsak, bu hech qanaqa qonuniy nikoh hisoblanmaydi. ZAGS nima hududiy bo'limdan o'tilmagan. O'shaning uchun agarda ikkinchi tomon bo'lsa, agar farzand onasi bilan qolgan bo'lsa, onasi bemalol sudga murojaat qilib, mana shu noqonuniy erim deb aytib, o'shanda farzand tug'ilgan, metrikasini olib borib topshiradi, arizasiga qo'shib, keyin bemalol sud unga qaror chiqarib bera oladi. Shuningdek, muloqotlar davomida kechiktirilayotgan alimentlarning qay tartibda undirilishi, bu borada kimga va qayerga murojaat qilishlari kerakligi xususida ham yig'ilganlarga batafsil ma'lumotlar berildi.